Agar uyda premium qulaylik, tinchlik hamda salomatlik istasangiz, Iris yangi massajli kreslosi aynan siz uchun. Yangi modelimiz A391 8 xil professional gel rolik bilan jihozlangan. Ko'rib turganingizdek, telefon podstavkalari hamda беспроводной зарядка, sensor, голосовой управлениеda bemalol boshqarsanglar bo'ladi. Qulayliklari juda ham ko'p. Yuqori sifatli audio tizim, 20 xil professional massaj turi ikralar bilan birga aylanib massaj qiladi. Haqiqiy massajli kreslo qanaqa bo'lishini bilmoqchi bo'lsangiz, Qazi mahalladagi Iris do'koniga tashrif buyuring. Massajli kreslarimizga o'tirasiz, massajli kreslo qanaqa bo'lishini his qilasiz. 5% dan 25% gacha 31 dekabrgacha sizlarni chegirma kutyapti.